xanaga kim tırnaq qazar? Türfə nə rəng səvdaları var? Tarazısı büzülgən bazar. Bir kəmi tülməgən dünya. Dünya, dünya, dünya. Vəqfası bulməgən dünya. Yürəklərini dərdkə tüldürüb. Bir kəmi tülməgən dünya. Fırsatları yerdik şaşkənlik. Təşvişləri tağdan aşkənlik. Daryaları tülüb daşkənlik. Bir kəmi tülməgən dünya. Nalımaqdan asla yok fayda. Töküs dünya bu başqa cayda. Ta azaldan büzülməz qayda. Bir kəmi tülməgən dünya. Diyor apa. Hayin tezor. Yaxşı mısınız? Yaxşı, rəhmət. Anovi dugonam boru, Sevar. O'zining narsalarini yig'ishtirib olibdi. Jamadoniga joylashtirib. Diyor apa. U darrov ketib qolmaydi-ku, to'g'rimi? Unga hujjatlarni rasmiylashtirish kerak. Ishi ko'p, to'g'rimi? Qarang, men unga tushuntirishga harakat qilyapman, lekin umuman gapga tushunmayapti u. Balki o'zingiz yaxshilab gaplashasiz u bilan. Intizor. Bundan buyog'iga barcha ishlarni Anora Kamalovna bilan maslahatlashinglar. U endi hammasini hal qiladi, men emas. Tushunmadim. Nega? Keyin tushunib olasan. Intizor. Sendan bir narsa so'rasam maylimi? Mayli. Seningcha, men biron bir foydali ish qildimmi sizlar uchun? Mana shu mehribonlik uyi uchun zarracha bo'lsa ham foydam tegdimi? Diyor apa, bu nima deganingiz? Nima deyotganingiz tushunmayapman, lekin masalan, bugungi bo'lgan muammoni biz qizlar bilan Diyor apa hal qilib beradi deb aytgandik. To'g'ri aytdimizmi? Avvalambor rahmat ishonganinglar uchun. Juda ham xursandman. Diyor apa, sizni tushunmayapman. Nega, nima bo'lyapti? Intizor. Diyor apa, borxoningga bor. Aytgancha, hammasiga aytgan. Men ularni juda ham yaxshi ko'raman. Seni ham. Bunyod, rahmat meni kuzatib qo'yganing uchun. Mehribonlik uyiga ham keldik. Ha. Mayli. Bu yerda senga hamma sharoitlar yetarlimi? Ha, mana shu yerda Intizor, Asal, Sevar, Aziza bilan birgalikda turamiz. Soshinga nimadir yopishdi. Seni ham ovora qildim, Bunyod. Rahmat kuzatib qo'yganing uchun. Assalomu alaykum. Ichki ishlar xizmatidan Sardor Parfiyev. Va alaykum assalom, eshitaman. To'xtamurod Azimov, siz bo'lasizmi? Menman. Biz bilan yurishingiz to'g'ri keladi. Nima sababdan? Qolganini mahkamada gaplashamiz. Rostdanmi? Voy. Ama kimmi? Yuring. Balkim anglashmovchilik bo'layotgandir. Bahora. Ama kim? Tinchlikmi?
Amaki, nima bo'ldi? Qizim, xavotirama, men qaytib kelaman. Muhim gaplarim bor senda. Amaki, bu nima deganingiz? Nima bo'ldi o'zi? Xavotirama, qizim. Kechirasiz. Nima bo'ldi? Nimaga olib ketyapsizlar? Amaki, nima bo'ldi? Kelaman, gaplarim. Nimaga olib ketyapsiz? Amaki! Nima gap, tinchligim o'zi bahor? Nima bo'ldi? Alo, alo Zuhra? Amakimni militsiyalar olib ketishdi. Nimaga olib ketishganini bilmayman. Nimaga? Hayronman, nimaga olib ketishdi? Tushunmayman, bahor. Tinchlikmi? Sensan, sevarim. Xoh, inon. Xoh, inonma. Ha bu qizimiz bir narsa demoqchi edi. Ha? Eshitaman? Gapir. Xo'sh? Asal sizdan kechirim so'ramoqchi. U sizni boshqa ranjitmaydi. Yo'q. Ha bu tillari ikki qarich edi-ku. Sen shoshma. Sen o'zing buni bir ikki qarich til bilan tug'ib qo'ygan bo'lsang. O'zi gapirsin. Xo'sh. Eshitaman. Sen bilan gaplashdik-ku, qizim. Kechirasiz. Balandroq gapir, qizim. Nima? Eshitilmayapti. Kechirasiz meni. Oo. Oyi bo'ldimi? Tomosha tugadimi? Agar yana nayranglar bo'lsa eting. Hammasini bajaraman. Mayli. Mayli. Qizingni qiynama. Yoshlarga ko'p imkoniyat berish kerak. Axir kelajagimiz mana shularning qo'lida-ku. Mayli. Qabul qildim uzringni. Xohlasangiz bilan kelib yasha. Sen iflos, onamni mendan tortib olding. Meni baxtimni tortib olding. Lekin shirinni tortib ola olmaysan, eshityapsanmi? Katta bo'lishi bilan uni olib ketaman. Surbet. Asal, qizim, shoshma. Qaysar qiz. Qo'yaver. Muhim oilamizni saqlab qoldik. Siz uyga qaytasiz-a? Ye. Ha, o'zim uyimdaman-ku. Ovqatlaringni sog'indim. Choydan quy. Keling. To'xta Murod Azizov. Men sizni halol tadbirkor deb bilar edim. Sizni ustingizdan oilangiz nomidan shikoyat tushgan. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Xotiningiz Shohida Uzoqova tomonidan, to'g'rirog'i. Siz biznes hamkoringizni ataylab inqirozga uchratgansiz. Bu biznes hujjatlarini soxtalashtirgansiz.
boyliklarini o'zingizga o'zlashtirib olgansiz. Buni ko'tara olmagan Laziz yuragi xuruj qilib vafot etgan. Shu kunni o'zida yo'q, xotini ham vafot etgan. Uni bittayu bitta qizi Bahora hozirgi kunda mehribonlik uyida yashaydi. Siz o'sha merosxo'r Bahorani yo'q qilish, ya'ni qasddan o'ldirish maqsadida mehribonlik uyiga borgansiz. Buning barchasi sizni xotiningiz Shohida opa tomonidan berilgan ko'rsatmalar. Shuni hammasi to'g'rimi? Adashimman. Men hayotda adashdim, hayotda. Sizlarga davlatimiz shuncha sharoit yaratib berdi. Tadbirkorlarga keng yo'l ochib berdi. Sizlarga qo'yib bersa bir-biringni yo'q qilasan. Ko'rib chiqyapman. Balki o'zingiz bilan gaplashib olarmiz. Xo'sh. Yo, to'xtang. Bugun kelsangiz, men kechgacha shu yerda bo'laman. Birga ko'rib chiqardik bu hujjatni. Xo'p, mayli. Ha. Bugungi sana. Xo'p. Bo'pti, kutaman. Farida? Bir pasta g'oyib bo'lganmi-chi? Sevar, Asal? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Kel o'tir. Qayerda eding, Asal? Hasan bilan uchrashdingmi? Men uyga bordim. Men o'sha azdan kechirim so'radim. Nima? Nega bunday qilding? Axir u bilan hech qachon gaplashmayman, boshqa kechirim so'ramayman degandingku. Oyim o'zlarini o'zlari o'ldirmoqchi bo'ldilar. Men qo'rqib ketdim. Ular meni majburladilar. Men oyimni bir umrga yo'qotdim. Men o'sha azizni o'zim qaytardim uyga. Yig'lama, Asal. Bo'ldi. Ko'ryapsanmi? Ko'ryapsanmi, oila nimalarga majbur qiladi? Seni ham oying qalbingni egallaydi. Oldin sen boshqacha eding. Hozir esa o'zingni yo'qotib qo'yibsan. Asal. Men oyim sen oying emas. Oyim meni juda ham yaxshi ko'radilar. Meni ham oyim meni yaxshi ko'radi. Lekin ko'ryapsanmi, nima qilishga majbur qiladilar? Aytganini qildiradi. Eri uchun. Bo'ldi. Bo'ldi, yig'lama, Asal. Tur. Kel.
Biroz damin ol. Men senga issiq choy olib kelaman, xo'p? Kel. Biroz yotsang, o'zingga kelib qolasan, xo'p? Limon choy ichasanmi? Nima ichasan? Kelarsa. Suv olib kelaman unda, xo'p? Hozir. Menga bo'lgan uydirmalar bu. Siz aytganni barchasini ayolim Shohida qilgan. Hujjatlarni o'zlashtirgan ham shu. Bahorani mehribonlik uyiga tushishiga ham sabab shu. Men bugun Bahoraga hamma gapni rostini aytish uchun borgandim. Uni yoniga nomida talaygina pul borligini aytgan borgandim. Afsus, ayta olmadim. Ularni isbotlay olasizmi? Isbotlayman. Hammasini isbotlayman. Buni hammasini Shohida qilgan. Advokati Ilhom bilan til biriktirgan holda. Azi, soch turmaylash yaxshi bilasan. Fen ishlatish ham bilasanmi? Fen? Nimaga? O'zim shunchaki so'radim. Bilasanmi yo'qmi? Meniki de soch turmay xohlab qoldingmi? Tirjayman. Senga o'zi biror bir gap gapirib bo'lmaydi. To'xta. Shahboz bilan uchrashuvga bormoqchimisan? Azi, hozir xuni bashiringni battar buzib qo'yaman, tushundingmi? Ortiqcha gap gapirma. Men shunchaki so'radim. Hozirlashib ham bo'lmaydi, to'g'ri. Qizlar nima gap? Voy, Farida opa, nima bo'ldi? Qizlar, boshim qattiq og'riyapti. Diyora pele ishdan ketdi. Nima? Nima uchun? Boya Anora Kamalning xonasiga kirgandim, stol ustida o'z xohishim bilan ishdan ketdim degan arizaga ko'zim tushib qoldi. Menimcha bizning muammolarimizdan qiynalib ketib qolgan ishdan. Voy, intizor ziyan. Asaloga otasidan kechirim so'rabdi. Diyora peshdan ketibdilar. Nima? Nega? Bilmadim. Voy. Hay axyo. Nima qilib o'tiribsan, bolam? Ha, nima qilib o'tiribsan? Dada. Opa, bedi kelmaydilarmi? Nima, bizni tashlab ketdilarmi? Yo'q, men qara bolam. Opang endi biz bilan birga yashamaydi. Nega? Men opam qulatardilar-ku. Ularsiz endi nima qilaman? Men borman-ku. Birga o'tamiz. Opang ham kelib turadi. Dam olishlar seni ko'rgani keladi. Ha. Bor endi. Xonangga borib o'ynab tur. Men ham yoningga kiraman. Thank you.
sizlar qo'yaveringlar, o'zim qilardim. Voy, bu nima deganingiz? Farida bu gallarda ham yordam berib turardi ularga. Biz mehnatdan qochmaymiz. To'g'ri, har doim yordamlashardik. Muborak opa? Ha. Farida opa bilan Diyor opa nimaga ishdan ketishdi, bilmaysizmi? Bilmadim. Sababini hech kim bilmaydi. Men bilaman sababini. Menimcha boshqa ish topganlar. Maosh kattaroq. Bizning muammolarimizdan hammani bosh og'rib ketadi. Masalan sen, ketganingda qayerga ketgan bo'larding? Ovozingni o'chir, jinnimisan, haqiqatda ketaman. Qizlar, tortishmanglar. To'g'risi hamda. To'g'risini aytsam, Farida xon bilan Ziyoraxonga ketganiga men ham xafaman. Axurlar kap-katta ayol, aqlli ayol. Nima ham qilardik? To'g'ri aytasiz. Yevropa bilan Farida opani rosa sog'inib ketdim. Agar Diyorapani uyi qayerdaligini bilganimizda ko'rgani borardik, to'g'rimi? Lekin eshitishimcha, Diyorapa o'zlarini qishlog'iga qaytib ketibdilar. Bizga bu yerdan ruxsat berishmaydi-da, bo'lmasa qishloqqa borib ko'rib kelgan bo'larmidik, a? To'g'ri. Ha, qizlar, suvni yangilab kelaman, beringlar. Qo'lingizdagi toza bo'lsa bering, men artib turaman. Mana. Nima turibsan, ish qil. Xo'p. Azim, menga ham ber. Ma, rahmat, ma o'sha. Yosh bolaga o'xshaysizlar. Boydan beri yeb o'tiribdi. Nimaga biz ham ish qilishimiz kerak? Tushunmayman. O'rgan aziz, ish qilishni bilmaysan sen. Yordam beryapmiz. U pastlarni art, tepasini artganmi? Shu ishlarni biz qilishimiz shartmi? Ha, endi yordam beryapmiz-da. Aslida bizning ishimiz emas.